Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz pastellarni, sochiqlarni eng arzonini ko'rsatamiz va bilasizlar, bizda faqat eng arzoni va eng sifatlilarini narxlari bilan tanishtiramiz. Qizlarjonlar, opajonlar, videoni oxirigacha ko'ringlar, uyda o'tirib biznesini bo'lib ketishlaringiz mumkin. Hozir mana O'zbekistonda pasteli bu, lekin Xitoyda bichilib kelingan, o'zini как положенный rasmlari bilan buni satin emas, havi deyiladi. Bu katushka bo'lmaydi ekan, rangi chiqmaydi ekan, rasvetkasi fatfilyon xil ekan. Hop, narxi bo'lsa aytishdi, aksiya narxda ham, skidka narxda ham biz umumiy doimgi narxlarda 145 ming so'mdan deyish narxlarini mana ko'rishlik mumkin. Endi buni shuni original o'zi toza Xitoy bor ekan, mana o'zi korobkalik, juda chiroyli chiqqan. Bularning narxini aytishdi 195 mingdan doimgi narxlarda ekan. Mana buni ham har xil sumkachalik, mana har xil modellilari bor ekan. Mana rasvetkalari ham juda ko'p ekan mana. Eng arzoni, eng tozasi, original Xitoydagi eng birinchi qo'ldan azizlar. Endi mana buni O'zbekiston matrasligimizni ko'rasizlar. Buni ham 15-20 xil sveti bor ekan. Narxi 65 ming so'mdan ekan mana. Keyin mana buni trenddagi sochiqlarimiz bor deydi. Bularda narxlarini mana shu turishi 6 ta sochiq atiga 120 ming so'mdan ekan mana. Ko'rishlik mumkin. Endi mana bunaqa savat o'raydigan, tog'ora o'raydigan quda xolalarga narxi bulardagi atiga 29 ming so'mdan ekan. Endi aytishdi, men o'zim ham hayron qoldim, lekin 50 ta sochiqni atiga 115 ming so'mga berishyapti. Mana svetlari juda ham ko'p ekan. Juda ham ko'p. Qaranglar azizlar. 50 ta sochiq atiga 115 ming so'mdan maza qilib foydalaninglar. Maza qilib. Xohlagan viloyatlikdan bemalol ekranda nomer turib bog'lanishinglar mumkin. Rasvetka juda dasturxonlar mana hammasi aksiya narxlarda. Dasturxonlar ham 30 ming so'mdan 120 ming so'mgacha ekan. Mana bu dasturxonlardan ko'ring Xitoydagi. Bular ham 30 ming, 35 ming, 40 ming so'm ekan. Mana choyna yoqqichlarimizni ko'rishlik mumkin. Bag'i